Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalish uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. İnşallah bu sebep siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Assalomu alaykum Kavsar TV'ning ilmga chanqoq obunachilari. Olayotgan ilmlaringiz bundan da ziyoda bo'lsin. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini tanishtirib o'tadi. Agar sizga Rossiyaga yoki boshqa davlatlarga eng arzon narxlarda avia biletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Va shu bilan birgalikda bizda deportatsiyani eng ishonchli tarzda tekshirish xizmati ham bor. Deportatsiyaga zaprit bo'lgan bo'lsangiz, qachon kim tomonidan qo'yilganligi, nima sababdan qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlarni to'liq tekshirib, onlayn tarzda barcha ma'lumotlarni WhatsAppingiz orqali tashab beramiz. Avia biletlarni ham hech qayerga bormasdan uyingizda o'tirib sotib olishingiz mumkin. Bismillahirrahmanirrahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Alloh subhanahu va taoloning go'zal ismlari Asmaul Husna silsilasidan birodarlar o'tgan jumada As-Subuh ismini boshlagan edik. Bugun davom etkizamiz. Alloh taoloni zulmdan poklash bu tasbih bo'ladi. Tasbih nima? Tasbih Allohni har qanday aybdan, nuqsondan va xususan zulmdan poklashlik. Alloh azza va jalla hadis qudusida aytadi: "Ey bandalarim, men o'zimga zulmni harom qildim. Sizlarni o'rtalarda ham buni harom qildim. Bir-biringlarga zulm qilmanglar." Zulm nima edi? Zulm adolatning ziddi. Adolat nima edi? Adolat har bir haq egasini haqqini berishlik. Zulm mana shu haq egasini haqqini ado qilmaslik. Alloh taolo hech qachon hech kimga misqoli zarra zulm qilmaydi. Nimaga loyiq bo'lsa, shuni beradi. Agar bir bandaga jazo bergan bo'lsa, shunga loyiq bo'ladi u. Endi Alloh taolo bir bandaga mukofot bergan bo'lsa, unga fazl ko'rsatgan bo'ladi. Esimizdan chiqmasin, ustimizda qanaqa bir xayriyat, yaxshilik siz bilan bizga yoqadigan bir ko'rinish bo'lsa, biz bunga loyiq bo'lganligimiz uchun berayotgani yo'q buni Alloh. Balki fazl ko'rsatyapti. Agar adolat qilsa, yer yuzida hech narsani qoldirmagan bo'lar edi. Qiyomat kunida Alloh taolo adolat qilsa, hech kim jannatga kirmaydi. Bizi qilayotgan savobli amallarimiz bu jannatning mukofoti, jannatning xizmat haqqi emas. Jannatga Allohning fazli bilan kiramiz. Qilgan amallarimiz ana shu jannatdagi darajamizni belgilaydi. Demak, Alloh taoloni zulmdan poklashligingiz bu tasbih bo'ladi. Alloh taolo hargiz bandalariga zulm qilmaydi. Mana bir qancha oyatlarni o'qiymiz. Astagfirullah. La zulmal yawm. Bu kunda hech kimga zulm qilinmas. Qiyomat kunida hech kimga Alloh zulm qilmaydi. Fama kana Allohu liyzlimahum. Bas Alloh ularga zulm qilguvchi bo'lmadi. Bir qavmni balo bilan, ofat bilan qirib, yakson qilib yo'q qilgan bo'lsa, orqasidan aytayapti Alloh taolo, Alloh ularga zulm qilgani yo'q. Ular o'zlariga o'zlari zulm qilishib oldi. Vala yuzlamuna fatila. Qiyomat kunida ularga qilchalik zulm qilinmas. Demak, subhan robbiyal a'lo, subhan robbiyal azim, subhanalloh deyotganimizda Alloh taoloni har qanday aybdan poklayotgan bo'lamiz. Astagfirullah. Va in kana mithqala habbatin min khardalin atayna biha va kafa bina hasibin. Biz qiyomat kuni uchun adolatli mezon tarozilar qo'yurmiz. Bas biron jonga zarracha zulm qilinmas. Agar xardal o'simligining urug'idek yaxshilik yoki yomonlik qilingan bo'lsa, o'shani ham keltiramiz. Biz o'zimiz yetarli hisob kitob qilguchidirmiz. Demak, Alloh azza va jalla zulm qilmaydi. Allohni zulmdan poklaymiz. Tasbih nima? Tasbih Alloh taoloni juftdan va farzanddan poklashlik. Biz musulmonlar Alloh taoloni farzanddan va ayoldan poklaymiz.
Çünkü Allah Teala'ya bu sıfat layık emas. Fala hadda lahu, fala zidda lahu, fala nidda lahu. İmam-ı Azam Fikhul Akbar'da aytadı, Allah Teala'nın haddi yok, çegere yok Allah'a. Allah Teala'nın ziddi yok ve Allah Teala'nın tengi yok. Fala nidda lahu. Şunun için Kureyş müşrikleri Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den kelip saval soruştu. Rabbini bizge sıfatla bir. Cevap olarak Kur'an-ı Kerim'deki hemmemiz bilgen İhlas Suresi nazil oldu. Kul huvallahu ahad, Allahu samad, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufven ahad. Aytin, o Allah yeganadır. Allah bir hacettir. Lem yelid, tuğmadı. Ve lem yulad, tuğulmadı. Ve lem yekun lehu kufven ahad. Hiç kim Allah'a tengmez. O farzandga muhtaç buluş, hatınge muhtaç buluşlik, özü umuman bir nesige muhtaç buluşlik, bu mahlukatlarının sıfatı. Allah Azze ve Celle bunday nuksandan, bunday bir ayıptan pak bogan son. Tasbihning manolaridan As-Subuh ismi haqida aytiladi. As-Subuh, ya'ni Alloh taoloning sifatlari komil va go'zaldir. Inson nimani yaxshi ko'radi? İnsan güzelliğini yaxshi ko'radi. Komilligini yaxshi ko'radi. Atoani yaxshi ko'radi. Mana shu uchala yaxshilikning masdari o'ziga Alloh subhanahu va taoloning o'zi bo'ladi. Komillikning masdari Alloh. Güzellikning masdari asli Alloh va ato qilishlikning asli ham Alloh subhanahu va taolo. Ato qiladigan ham yolg'iz o'zi Alloh azza va jallaning ishlari yomonlik va nuqsondan pok. Astag'fir billah. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzil mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khayr. Ayting, ey mülkü davlat egesi bulgan Allah'ım, sen istegen kişinge mülk ata kılırsan, istegen kişinden bu mülkünü tartıp alırsan, istegen kişini aziz kılırsan, istegen kişini hor kılırsan, bor yaxshilik yolg'iz seni qo'lingdadir. Biyadikal xoyir. Yaxshilik seni qo'lingda. Bu oyatda biyadikal xoyir deyildi. Yaxshilik seni qo'lingda deyildi. Yomonlik seni qo'lingda deyilmadi. Chunki Alloh taolo bandalarga hargiz yomonlik qilmaydi. Avvalgi darslarimizda aytdik. Bu borliqda yomonlik bor bo'lsa, bu yomonlik nisbiy yomonlik deyiladi. Mutlak yomonlik bo'lmaydi. Mutlak yomonlik degani orqasida hech qanaqa yaxshilik bo'lmagan. Boshi ham, o'rtasi ham, oxiri ham yomonlik mutlak yomonlik deyiladi. Bunaqa yomonlikni bo'lishligi mumkin emas. Masalan, bir odamni oyog'i sindi. Bu mutlak yomonlikmi yoki nisbiymi? Nisbiy. Çünkü oyog'i singani zarar bo'lsa, endi ko'chaga chiqa olmaydi, gunoh masiyatdan ham tiyildi. Orqasidan nimasi bor? Foydasi bor. Bir odam kasal bo'ldi. Yomonlikmi? Yomonlik. Yaxshiligi nima? Gunohlariga kafarat bo'ladi. Bir odamni katta miqdordagi pulini biroq tortib oldi, g'asb qildi, zulman tortib oldi. Bermay qo'ydi. Yomonlikmi? Yomonlik. Yaxshiligichi? Qiyomatga qoldi. O'zi o'tkaza olmasdi buncha miqdordagi pulni, to'g'rimi? Ko'ryapsizmi? Bu dunyoda bo'layotgan yomonliklar mutlaq yomonlik deyilmaydi. Bu nisbiy. Har qanday yomonlik orqasida nima bor? Bitta yaxshilik bor. Mana shu borliq samo bo'lsin, quyosh bo'lsin, osmondagi sayyoralar bo'lsin, yer bo'lsin, suv bo'lsin, borliq. Alloh yaratgan mahluqotlarning hammasi Allohga tasbih aytadi. Lekin biz ularni tasbihini tushunmaymiz. Astag'fir billah. Tusabbihu lahus samawati sab'u wal ard va man fihin va in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. 7 osmon, yer va ulardagi bor jonzot Allohni poklar. Allohga tasbih aytadi. Mavjud bo'lgan barcha narsa hamd sano aytish bilan u zotni poklar. Lekin sizlar ey insonlar, ularning tasbih aytishlarini, poklashlarini anglamassizlar. Darhaqiqat u Halim va mag'firatli bo'lgan zotdir.
Buradalar, nimeki bor bo'lsa bu borlikda. Alloh taolo yaratgan mahluqotlarning hammasi tasbih aytadi. Faqat ularning tasbihi qanaqa ekanligini biz tushunmaymiz. Ehtimol shamolni, daraxtlarni qimillatayotganligi shamolni tasbihidir. Shu shamolda daraxtlarni chayqalayotganligi tasbihidir. Dengizni to'lqinlanayotganligi tasbihidir. Hayvonlarni Alloh o'rgatgandek, ilhom bergandek ish yuritishligi tasbihdir. Bütün borliq Alloh taologa tasbih aytib turganda g'ofil inson tasbih aytishdan to'xtab qoladi. Hamma narsa tasbih aytadi, lekin inson mana shu koinotni Alloh unga bo'lsin deb berganiga qaramasdan tasbih aytmaydi, g'ofil bo'ladi. Uyalmaydimi? Qilayotgan har bitta ishiga inson qiyomat kunida mas'ul bo'ladi. Mana shu dunyoda ne'matlariga, lazzatlariga sho'ng'ib ketishlik aqldan bo'ladimi? Bu aqli yo'q, ixtiyori bo'lgan hayvonlar qiyomat kunida mas'ul, javobgar bo'lmaydi. Ammo inson qiyomatda javob beradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Subhanalloh, walhamdulillah, va la ilaha illalloh va allohu akbar" deyishim men uchun quyoshning nuri tegayotgan hamma narsadan yaxshi. Butun borliq o'zini bor bo'lib turishligida Alloh taologa tasbih aytar ekan. Subhanalloh der ekan. Astaydu billah va inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar va inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma va inna minha lama yahbitu min khashyatillah. Zero deydi Alloh taolo Baqara surasida. Zero shunday toshlar borki, ulardan daryolar otilib chiqadi. Yana shundaylari borki, yorilib ichidan suv chiqadi. Yana shundaylari ham borki, Allohdan qo'rqqanidan pastga qulaydi. Tosh yorilib ichidan suv chiqadi. Tosh Allohdan qo'rqib yumalaydi pastga qarab deyapti. Endi toshni Alloh taolodan qo'rqishligi mana shu oyatning nassi bilan sobit bo'ldi. Tosh qo'rqar ekan. Endi insonchi? Endi bu insonning qalbi toshdan ham qattiq. Ta'sirlanmaydi, yig'lamaydi, qo'rqmaydi. Bilasizlarmi, inson zoti nima uchun yer yuzidagi eng mukarram maxluq deyilgan? Valaqad karromna bani adama deydi Alloh taolo Qur'onda. Biz odam bolalarini aziz mukarram qildik. Ularni quruqlik u dengizda ko'tardik va yaratgan mahluqotlarimizdan, bandalarimizdan ko'plaridan aziz qildik. Chunki nimaga inson eng aziz mukarram maxluq? Chunki u omonatni ko'tardi. Inna aradnal amanata alas samawati val ard. Biz mana shu omonatni deydi Alloh taolo. Din degan omonatni. Alloh taologa o'zini ixtiyori bilan bo'ysunish degan din degan omonatni osmonlar yerga taklif qilganimizda ular bosh tortishdi. Ko'tara olmaymiz buni deyishdi. Lekin inson ko'tardi uni deydi. Mana shu omonatni ko'targani uchun inson eng aziz mukarram maxluq. Tushunarlimi? Bizning figuramiz chiroyli bo'lganligidan, aqlimiz, tilimiz ravon bo'lganligidan aziz mukarram emasmiz. Allohning dinini ixtiyorimiz bilan bo'yinsunaman deb qabul qilganligimiz uchun aziz mukarrammiz. Va Allohu bighofilin amma ta'malun. Alloh qilayotgan amallaringizdan g'ofil emasdir. Demak, yuqoridagi oyatlardan ma'lum bo'lyaptiki, koinotdagi har bitta narsa Allohga tasbih aytadi, faqat g'ofil, kofir insongina mana shu tasbihdan uzoq bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Hijabuhu nur. Law kashafahu la ahraqa subhat wajhihi ma intaha ilayhi basaruhu min khalqihi." Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana Mirojdan qaytib tushganlarida Alloh taolo bilan rozi aytishdi. 5 mahal namozni farziyatini olib tushdilar va Oysha onamiz so'radilar: "Ya Rasululloh, hal ro'ayta robbaka, Robbingizni ko'rdingizmi?" deganida "An-nur, nur, anna ara." Hamma yo'q nurida qayoqdan ko'raman dedi. Mana Robbimiz subhanahu va taolo haqida payg'ambarimiz aytibdilar, uning hijobi nurdir. Nurdan bo'lgan nimasi bor? Hijobi bor, to'sig'i bor. Uning yuzini pokligi, yuzining nuri mahluqotlardan ko'zi yetadigan joygacha kuydirib yuboradi. Ya'ni Alloh taoloning nazari qayerga yetsa,
agar shu pardani ko'tarsa, bu nur, bu yorug'lik bütün mahlukatlarını kuydurup yuboradi. Ya'ni bütün mahlukatlarını hammasini kuydurup yuboradi. Musa aleyhisselam Alloh subhanahu va taolodan Tavrotni qabul qilib olish uchun mana Tur tog'iga keldi. Va kallamallohu Musa taklima. Alloh taolo Musoga o'zi gapirdi. Mana eshitganidan keyin Parvardigor arini anzur ilayk. O'zingni ko'rsat, senga bir nazar solay, senga bir boqay dedi. Alloh taolo nima dedi? Lan taroni. Hargiz meni ko'ra olmaysan. Inson bu dunyoda turar ekan, hali o'lmas ekan, jannatga kirmas ekan, hargiz Allohni ko'rishi mumkin emas. Qachonki Muso va'dalashgan vaqtimizda Tur tog'iga kelib, Parvardigori unga bevosita so'zlagach, u Muso dedi: "Parvardigorim, menga jamolingni ko'rsatgin, senga bir qaray." Alloh dedi: "Sen meni bu dunyoda hargiz ko'ra olmaysan." Lekin bandasini boyiga qiziqishini qanoatlantirib qo'ydi Alloh taolo. Ibrohim alayhissalom aytgan edi-ku: "Arini kayfa tuhyil mauta?" Parvardigor, o'liklarni qana qilib tiriltirasan, ko'rsat deganida, to'tta qushni ol, hammasini boshini uz, go'shini patlari bilan qiyma qilib chop aralashtir, tog'ni, to'tta tog'ni cho'qqisiga qo'y, so'ngra ularning ismini aytib chaqir dedi. Shunday qilganida boyagi go'shtlar patlar yig'ilib, qushga aylanib keldi, boshini oldi, to'tta qush bo'ldi. Endi Musa alayhissalom ham Parvardigor ko'ray seni dedi. Alloh taolo aytdi: "Ammo mana bu tog'ga qara. Men unga ko'rinaman. Men ko'ringanimda ana shu turgan joyda turib qolsa, sen ham meni ko'ra olasan" dedi. Falamma tajalla robbuhu lil jabal ja'alahu dakka. Qachonki Parvardigori u tog'ga ko'ringanida, uni mayda-mayda qilib tashadi. Dunyoda inson Alloh taoloni ko'rishi mumkin emas. Jannatga kiradi, Robbisini ko'radi. Ha, biz ko'ramiz. Bizning e'tiqodimizda Alloh taoloni ko'ramiz biz. Ana shu adashgan toifalardan Mu'tazilalar Alloh taoloni ko'rib bo'lmaydi. Sen mana shu ko'zingni soqqasiga joylashgan ko'zingga Allohni sig'diraman deb ishonyapsanmi? Deb ular Allohni ko'rishni inkor qilgan. Hatto jannatda ham ko'rib bo'lmaydi deyshgan. Bizning e'tiqodimizda birodarlar, ahli sunna val jamoa e'tiqodida Alloh taoloni ko'ramiz. Tog' parcha-parcha bo'lib ketdi. Va xarra Musa soiqo falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayk va ana avvalul mu'minin Musa boyagi tog'ni mayda-mayda bo'lib yo'q bo'lib ketganligini ko'rganidan keyin xushsiz holda yiqildi. O'ziga kelgandan keyin esa pok Parvardigor, noo'rin savol so'rashdan o'zingga tavba qildim. Endi men iymon keltiruvchilarning eng avvali peshqadamiman dedi. Shuning uchun Qur'onda aytiladi: "La tudrikuhul absar." Uni Allohni ko'zlar idrok qila olmaydi. Ko'zlar ko'ra olmaydi. Bu dunyoda turib hech kim Allohni ko'ra olmaydi, faqatgina oxiratda, jannatda. Alloh taolo aytadi: "Astad billah, wujuhun yawma idin nadira ila robbiha nadira." U kunda mo'minlarning yuzlari yashnab, Parvardigorlariga boqib turguchidirlar. Ko'ramiz Robbimizni subhanahu va taolo. Maqsad shu. Eng oliy maqsadimiz Allohni jamolini ko'rish. Alloh hammamizga shuni baxt nasib qilsin. Qul ja'al haqqo va zahaqal batil innal batila kana zahuqo. Ayting ey Muhammad alayhisalom, haq keldi, botil yo'q bo'ldi. Zero botil yo'q bo'lib ketadigan narsa bo'ladi. Alloh taoloning jamolini ko'rishlikka inson xardor bo'lishi kerak. Mana shu emas, men aqlli odam ishi. Ana shu Allohni jamolini ko'rishligi uchun inson nafsini jilolay bilishligi kerak. Allohga tasbih aytishlik, birodarlar, har vaqtda bo'lish kerak. Alloh subhanahu va taolo aytadi: "Astagfirullah. Fa subhanallohi hayna tumsun va hayna tusbihun." وَلَهُ الْحَمْدُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَعَشِيٍّ وَحِينَ تُظْهِرُونَ. Mana shu namoz vaqtlari aytilgan shu oyatda. Shunda tasbih aytinglar deyapti. Bas, tunga kirish paytlaringizda ham, tongga kirish paytlaringizda ham, oqshomda ham, peshinga kirishingizda ham Allohga tasbih ayting.
Qaray, namaz vaqtlari tunga kirayotganingda, tongga kirayotganingda, oqshomda, peshinda Allohga tasbih ayt. Ya'ni tasbih doimiy bo'lishligi kerak. Subhanalloh. Subhanalloh. Fasabbih bismi robbikal azim. Bas ulug' parvardigoringizning nomini har qanday aybini qusondan poklab tasbih ayting. Inson qachon tasbih aytadi? Qalbini tub-tubidan. Qachonki tafakkur qilganda. İnsan fikir yürgüsse, tefekkür kıladığı anbasa, Subhanallah deyişliğinden başka çaresi kalmaydı. Çünkü öğrenip göreyim, farzandlarız var. Balagat gitti, orta yaşta, gödük, şu cicredelik. Bir tamçı su şu. Bir tamçı su. Öğrenip göreyim de, siz bilen bizim aslımız bir tamçı su. Şu bir tamçı sudan, bana şimdi bir kamil suretteki insan diyerekken Allah Ta'ala. Bunu sizga hujjat dalillar bilan, ilmi asoslar bilan tushuntirib bersa, subhanalloh deysiz. Shuning uchun tasbih yurakdan chiqishligi uchun, qalbni tag-tagidan chiqishligi uchun mahluqotlar haqida fikr yuritish kerak. Tufakkiru fi mahluqatillah va la tufakkiru fi zatihi fatahlaku. Sizlar Allohning mahluqotlari haqida fikr qilinglar, Allohni zot haqida tafakkur qilmanglar, aks holda halokatga uchraysizlar. Allohni qanaqa ekan o'zi zoti deb turib kirishmaymiz. Chunki ana shu Fiqhul Akbarning sharhida aytilganidek, Allohning zotini idrok qila olmasligingni idrok qilishing Allohni zotini idrok qilishingdir. O'zingizlarga qaytarib olinglar-da. Iplo olam ekan sizlar. Qaytara olmaysizlar, ishonib 90% qaytara olmaydi. Lekin domlalarda aqidasini noto'g'ligini bemalol muhokama qilaveramiz. Ha? Mashada o'tirganlardan aqidaga tegishli bir 50 ta kitob o'qigan odam bormi? Qo'l ko'tarilsam hech kim ko'tarmaydi. O'qiganmisiz, qo'lingiz ko'taryapsizmi? Siz. Nima siz bunday qilyapsiz-u? Ya qo'lingiz ko'tarmay turing, birodar, qo'l ko'tar deganimda. 50 ta kitob o'qiganmizmi aqidadan? Yo'q. 45 ta. Yo'q. Bo'lmasam tichi, bunday qilaylik. Aqida haqida bahs qilmaymiz, birodarlar. Aqida haqidagi bahsli mavzular ulamolarning 20-30 etajda bo'ladigan mavzular. Ulamolar hal qilishadi, ulamolar hujjat dalil keltiradi, har kim o'zining hujjati bilan qoladi, birodarlik ichi tarqab ketaveradi. Ammo avom xalq to'g'risiga gapirishadigan bo'lsangiz, Allohning zot haqidagi bahslarda avom xalq bir-biriga dushman bo'lib ketadi. Tushunarlimi? Allohning zotini idrok qila olmasligingni idrok qilishing tire Allohning zotini idrok qilishingdir. Allohning zoti qanaqa ekan deb tasavvur qildingiz, tafakkur qildingiz, to'xtadingiz. Meni aqlim yetmas ekan Allohning qanaqa zot ekanligini idrok qilishlikka dedingizmi? Demak, Allohni tanibsiz. O'shuning uchun Alloh ayerda, Alloh mayerda, Allohning yuzi, Allohning qo'li degan temalarga kirishmanglar qo'yasiz. Chunki mu'min banda Robbisi haqidagi e'tiqodi, aqidasida ozgina shubha qilib qolsa, ikkilanib qolsa, shu holda bo'lsa kofir bo'ladi. Imom Azam Fiqhul Akbarda aytadi, mu'min aqidasiga tegishli bo'lgan nozik masalalarda ikkilanib qolsa, u uchun bitta yo'l qoladi. Nima deydi u? U ham dalil keltiryapti, bu ham dalil keltiryapti. Biri aqdasa, biri bag'da deyapti. İkita adam gapiryapti, bir-biriga zıt, lekin ikkalasining kitobi sunnatdan dalili bor. İkkilanib qoldi, o'zi kitob ko'ra olmaydi. Bittasining gapiga ishonish kerak. Shunda nima qiladi? Aqidani nozik nuqtalarida mu'min odam shubhaga borib qolsa, ikkilanib qolsa, aytish kerak. Imom Azam aytadi buni. Allohning nazdida qaysinisi to'g'ri bo'lsa, men shu e'tiqoddaman deb qo'yish kerak. Va bu gap to bir biladigan bir olimdan borib aniqlab so'rab olgunicha uni himoya qilib turadi e'tiqodini.
Mesela mas safarda eşitdiniz, yangib qoldingiz. Qanaqa ekindi? Alloh haqida ekindi. Allohning nazrida qaysi e'tiqod to'g'ri bo'lsa, men shundaman dedingiz va bu gapingiz to'g'ri ishonchlik. Olim odamlar borib so'rab va gunuscha ishlaydi. So'rab aniq qilib oling e'tiqodingizni. Shunday birodarlar, Allohning zotini qanaqa ekanligini, Allohning zotini idrok qila olmasligingni idrok qilishing Allohning zotini idrok qilishingdir. Qanday idrok qilamadi insonda aql axil podvodni lotga yasab suv tagiga tushyapti, kosmosga chiqyapti, ha, klonirovani qilyapti. Shunga yetgan aqli nahotki Allohni qanaqa zot ekanligini idrok qila olmaydi desa, aqli misol keltiramiz. Tilla tortadigan tarozi mana shu telefonchalik tarozi bo'ladi. Buni ati nima? Tarozi. U 500 gramgacha tortadi. Keyin mana u do'konlardagi kartochka piyozni qopi bilan tortadigan tarozi bor. U 500 kilogacha tortadi. Uni ham ati tarozi. Endi mana yuk mashinalarni ko'miri bilan ustiga chiqarib tortadigan tarozilar bor. U 50 tonnagacha tortadi. Uni ham ati tarozi. O'sha 500 gramlik yukni ko'taradigan tilla tarozining ustiga o'sha yuk mashinani ko'miri bilan chiqarib qo'ysangiz nima bo'ladi? Pachaqlanib ketadimi? Xuddi shunga o'xshagandek, lillahil masalul a'la, Allohning zotini qanaqa ekanligini idrok qilgani sizni aqlingiz ojizlik qiladi, qosirlik qiladi. Ha, siz Alloh taoloning zot haqida fikr qilish emas, sizni tirik qilib turgan ruh haqida fikr qilib ko'ring. Nima u ruh? Aytib bera olasizmi? Aytib bera olmaysiz va bundan keyin ham aytib berish olmaydi. Astagfirullah va yasalunaka ani ruh. Sizdan ey Muhammad alayhisalom ruh haqida so'rashadi. Quli ruhu min amri robbi. Ayting, ruh robbim ishi. Va ma utitu min al-ilmi illa qalil. Sizlarga ozgina ilm berilgan. Insoniyatning oldida qanaqa bir ilmiy kashfiyotlar turibdi hali. Alloh biladi qaygacha borishini, lekin ruhni aniq bila olmaydi. Inson tirigida nima yo'qoldi undan? Soch soqoli unda turibdi, vesi o'shligicha turibdi, hamma yo'q bor, lekin ruh yo'q. Qani u? Shuning uchun birodarlar, bizi e'tiqodimiz, bizi aqidamizda Allohning zoti haqida fikr qilishlik mumkin emas. Adashib qolasiz, ikkilanib qolasiz, Alloh saqlasin, iymondan chiqib ketib qolasiz. Allohning zotini idrok qila olmasligingni idrok qilishing Allohning zotini idrok qilishingdir. Men nima demoqchiman bu gapim bilan? Bizi aqlimiz yetmagan, ilmimiz yetmaydigan narsalarga aralashmaylik birodarlar. Xo'p. Bolangizni ko'zini operatsiya qilish kerak bo'lsa, eng ishonchli doktorga olib borasiz. Eng qimmat doktorga olib borasiz. Ha? Chunki bolangizning ko'zida ikkita yana u ko'zi. 60 yil, 70 yil yashaydigan odam shu ko'zini ehtiyot qiladiki, shu 60 yil, 70 yil foydalanish kerakda ko'zidan. To'g'ri kelgan doktorga olib bormaysiz u ko'zini kavlatgani, to'g'rimi? Tish bo'lsa bo'pti endi 32 ta u. Sug'urib olib o'rniga boshqa qo'ysa bo'ladi. Bolangizni yoki o'zingizni ko'zingizni davolatishlikda eng mutaxassisga olib borasiz u e'tiqod aqidangizni belgilashda, shakllantirishlikda to'g'ri kelgan odamga gapini olib ketaverasizmi? Birodarlar, insof qilaylik. Ma'qulmi? Shayx hazratlarni taniysizmi desam, tanimayman deyapti. Alloh qayerda degan savolni beruvdi bir ukamiz, u nariga matishdi dedim. Men o'zimga gapim aytishdi o'rniga shayx hazratlarini, rahmatli Muhammad Sodiq Muhammadiyus hazratlarini javobini aytib qo'ysam, u kishini martabasi maqomi bo'ladi, shu odamga gapi kuchliroq hujjat bo'ladi deb. Shayx hazratlarni taniysizmi desam, tanimayman deyapti. Qayerlisiz desam, qizil qiyaliman deyapti. O'zbek yigit. Endi 30 dan o'tgan namoz o'qiydigan yigit shayx hazratlarini tanimasligi mumkinmi? Mumkin, g'orda yashasa kerak menimcha. Keyin aytayaptiki, men u kishining ilmiga guvohlik bermayman deyapti. Men u kishining ilmiga guvohlik bermayman deyapti. Qaranglar, ey, insof qilinglar birodarlar. Mana aytayapman, aqidadan 50 ta kitob o'qigan odam bormi desam, ko'tarmayapmiz-a. O'sha Liviyadagi Glavniy bibliotekasining kitobini o'qib bo'lgan ekan hazrat. Qancha kitob yozdi? 200 yaqin kitobi bor. Shu kishining ilmiga guvohlik bermaydigan darajaga chiqib tushdi yigit.
Endi nima deysiz endi? Shuning uchun asalari pashaga asalni tezidan yaxshi narsa ekanligini tushuntirgani vaqti yo'q ekan. Chunki asalari pashaga asalni tezidan yaxshi ekanligini tushuntiraman deb ovora bo'lsa, asal yo'q bo'lib qolar ekan. Asalni faqatgina asalari jamlar ekan, tezeyini hamma chiqaradi. Bir paqir asalni yig'ishlik uchun bir yashik ari 2 oy mehnat qilsa, bir paqir tezeyini chiqargani 4 ta mol, 4 ta sigir abetgacha ishlasa yetadi. Asalarini pashaga asalni tezeyidan afzal ekanligini tushuntirgani vaqti yo'q ekan. Agar bu narsa bilan ovora bo'ladigan bo'lsa, odamlar asalsiz qolib ketar ekan. O'zi asalari esa qishki zapas yo'q, o'lib ketar ekan. Tushunarlimi? O'shuning uchun hammaga ham asalari bo'lishlik nasib qilmas ekan. Ana shunday bir xalqiga, ummatiga foydali bo'lgan insonlar barmoq bilan sanaladigan odamlar bo'lar ekan. Endi shu maqom shuncha umrini dinga sarflab qo'ygan odamlarni tan olmaydigan holatga tushib qolgan birodarlarimizga vaqt yo'q deb gapirib tushuntirgani. U 50 ta aqidadan kitob emas. Prosta roman o'qiganmisan 50 ta deb so'rab ko'ringda. Agar o'qigan bo'lganida bu gapni gapirmasdi. Aqulu qawli hada va astagfirullah li va lakum. Innalloha va malaikatuhu yusalluna ala nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu